Assalomu alaykum. Hurmatli Qudushay kanalining ko'ruvchilari. Do'stim sizlarga tanishtirayin deb chaqdim. Do'stim qandaysan? Sog'lig'ing yaxshimi? Do'stim qayerga ketdasan? Nima qildasan endi? Men shu Mamasad Nutlekdan uyga ketdim do'stim ertaga. Bo'ldi. Bir qardi. Dokumenti yo'q qoldi do'stim shu. Noyabrda ishdan deb keldim, dokumenti yo'q qoldi. Ish qanday bo'ldi do'stim? Ish o'ta so'nim bo'ldi. Sizlar bo'ldimi? Ketdasan ekanda endi Perim shahridan, ha? Xudoga shukr do'stim. Respublika jarash olib ketdi hozir. Keyingi yil ham kuchga to'lib kelajam, xudo xolasa. Yaxshi do'stim. Og'jol. Assalomu alaykum. Uydagilarga salom ayt. Tanish bilishlarga ham salom ayt. Assalomu alaykum. Og'jol do'stim, assalomu alaykum. Do'stim nima bo'ldi? Dam olish bo'ldimi? Ketdasanmi? Yaxshi do'stim. Yaxshi bor. Perim ko'chalari. Bizda pagoda bugun juda issiq bo'ldi. 30 gradus. Do'stim charchab qiynalibdir. Ha do'stim? Muzdoq suv olganda so'zadi do'stim. Ha? Uyga borib damda olib qolsin. Uyga borib damda ol. Ertaga ketasizmi? Ertaga aeroportga tashlab qo'yasizmi do'stimlarni? Ha, tashlab qo'ydim do'stim. Uygacha kuzatib qo'ydim do'stim kerak bo'lsa. Sen bor, men bor do'stim. Ha, do'stim. Bizde Perim'de uca karan girdi. Dostlar menen Perim'de çay içip çıktık buyursa özde çıkalım. Dostlar. Anday oldu, ters oldu. Yaxshi. Anday dostum. Dostum ketdi ekan mutlak. Ertaga Dostum ne deysin endi? Og'jol bilib qo'ymaysiz dostum. Og'jol. Oy borib omon qaytdi. Dostum densoqlar qanday? Insonlar o'ta mixta do'stim. Mutlak ketdi ekan ne deysin endi buga dostum? Men aytaylik, Og'jol yaxshi yetmoqlar. Yetolmaslar tarqanlardan bitta tezroq qaraylik. Jo'naylik, boshlaylik. Birinchi ochilib nima qilish kerak? Birinchi ochilibdimi? Ha. Qara boshlaylik. Perim. Dostum. Aka kirsibga zo'rgan mash qilasizmi? Pastgacha? Pasat tashlayman. Kirsibga zo'rgan mash qilasiz. Pasat tashlayman. Voy, qancha to'g'ri? Bu vaqtda keladimi do'qi? Pul vaqtlab keladi. Ben uylashyapman. Yo'q. Nima qilasan, ha? Nima? Эво, как это? Остановка улица Стахановская. Что там? Yaxshi kunlar. Yaxshi insonlar menda qo'y. Men do'stlar bittasi. Biraz katta olsang nima bo'ladi? Katta olsang. Jamur zadatmi? Eshikda. Eshikda jamur zaytda, uyda joyida. Tuni soat. Telefonni ochib qoldi. Keta. Telefon. Soat 12dan 5 minut o'tdi. Mutlak degan yigit bu yoqda yuradi. Uyga ketdi. Jamur javob berdi. Qanday bo'ldi do'stim jamurda? Kayf bo'ldi. Jamurda turamiz. Zonchik bo'lib turadi. Daraxtlar. Xudoga shukr. Yağmur topu. Ya Allah.
Şöyle der bergen. Ya Allah. Kettik uyga. Kaçtık. Kettik uyga. Kaç kettasın? Nima? O'zbekistonda. Damurda olib ketdi bechara. Bak, 12'den 6. Do'stim, qanday bo'ldi Jamur? Keldingmi uyga? Ustim so'lgan. Kimsi bo'ldi? Chating Ekin yetuvda keyin nimada? Do'stim, sen mat 5 ta rasm qo'ydingmi? Do'stim, sen uchun nechta mashina? O'zi ochma. Ket. Bas. Üstü bas. Do'stim, Jamurda qanday bo'ldi? Erten kalkıp akşamını veririz olsun. Babamın oğlu. Do'stim, krasavchik. Katta uyga. O'zbekistonga Opasini ketdim. sog'inib. Opamni ham sog'indim. Eng yaxshi joy. Uyga qaytish. Chunki uyda onam bor edi. Buyursa, do'stim ketadi. Ha, do'stim? Ketamiz bo'lsam yaxshi ola. Bo'ldi, safar qaridi do'stim. Oldu dostum. Keyingi yillar zarat oldirib keladi. Zarat yo'q. Молодец. Do'stim ketadi mana. To'g'ri yo'l do'stim. Yerimdan ketadi. Maşallah ko'rsatib, nomerni ko'rib Rossiyadasan. O'zbekistonda qoldilar degan nuqta shu topayapsan. Ha, Perimda yurasiz, ma region Perimniki 159. To'g'ri yo'l do'stim, sağ ol. Rahmat dostum. Ketdik endi. Sen hamon jet olayın. Aka, xudo xolsa men safar qaridi mana. Ketamiz. Qayerda vatabar? O'lgan endi hozir ishlarida. Avtobuslarga ketib qoldi hozir aka, avtobusni o'tariyor ekanmiz. Qanday Qatanga qo'yishi kerak. Sherbank o'tkazib olsa. Do'stim, nima bo'ldi? Ketdingmi? Choy ichgan keldingmi? Do'stim, men kuzatgan gapdir. Sen do'stim bo'ldi? Karmaga vajasi chiqdi. İnşallah. Inşallah. Abdukarim aka bizni siylab Yaxshi inshaalloh. etibinglar. Inshaalloh Abdukarim aka savdo bertadimi? Rahmat Abdukarim aka. Alloh rozi bo'lsin. Osh bo'lsin. Qarim to'g'riz O'zbekistonda bunday samsalar yo'q do'stim. Ara svet ochib qo'ydik. Bu samsalar do'stim bizda bo'ladi do'stim. Terim shahrida. To'g'ri do'stim? To'g'ri. Qanday ekan? Sen zo'r ekan. İnşallah. Ketamiz. Ha do'stim, nima bo'ldi? Ishga ketdim oldi. Uyga ketdingizmi? Aeroportga. Asfalt, saat oldi bunaqa. Buni keskim olib O'zbekistonda oldi. Ha? Opam sağ olsunlar. Opam sağ Ketdim. Oles. Terimni ko'rganda avtobusga ketdim. Do'stim, ketam. Aeroportga kuzatib qo'yingsan, ha? Uyga ketib qol. Fermaga o'tib keldik mana bersa. Do'stim ketdi. Yaxshi bor do'stim. Men keyingisini ko'rishim Qalay. Большой Safin. Pagoda zo'r bo'ldi-da? Sizlar men hozir 1 minutdan ko'rishamiz.
Dostum ne oldu? Kettasın mı? Bilet ko'rsatmaysizmi? Perm aeroport. Dostum kuzatib qo'ytaman inshaalloh katta tuyga, ha dostum? Mutlak dostum samolyotga chiqarib keladi o'xshaymiz, ha dostum? Ne oldu dostum kattasan endi safar qaradi. Bo'ldi. Vatanga ketdim, vatanga. Qayerga? Vatanga. Telefon Хорошо, aka. Dostum satan. Gözüm oldu mu? Samolyot ko'rsat. Oraya düştü. Adam yine bakmayın. İnşallah pagada zor oldu. Uzbekistan, Sivas. O'zbekiston uyga ketdim. Ya mayli dostum oldu, hey ben qaytdim mayli. İnşallah. İşte total geçtim. Добрый день, уважаемые пассажиры, дамы и господа. Командир корабля «Аргов Данила» и экипаж приветствует вас на борту самолета «Аэробус 320» авиакомпании «Узбекистан Airways». Сегодня мы обеспечиваем вашу безопасность рейса номер 9802 по маршруту Пермь-Наманган. Согласно правилам полетов, вам необходимо перевести электронное устройство в режим полет, убрать ручной уклад на полке или под сиденье кресла. Emergency exits are located in the front, center, and rear parts of the plane and are equipped with inflatable escape slides, which can be used as a raft. It is forbidden to smoke during the flight. Including electronic cigarettes. It is also strictly prohibited to smoke in the lavatories, which are equipped with smoke detectors. In case of an emergency landing on... Дамы и господа, добро пожаловать в Узбекистан. Наш самолет произвел посадку в международный аэропорт города Наманган. Местное время 18 часов 8 минут, температура воздуха плюс 34 градуса по Цельсию. Просим вас не вставать со своих мест. Ремни безопасности должны быть застегнуты до выключения светового того, застегните ремни. Не забывайте, пожалуйста, личные вещи на борту. От имени командира Аргова Даниила и экипажа благодарим вас за то, что воспользовались услугами авиакомпании Узбекистан Airways. Благодарю вас за внимание. До свидания.
Qanday bo'ldi uchishlar? Sen termeye ketib qaytmadingmi? Ha do'stim, seni kuzatib qo'yaymi uyinggacha yana olib. Albatta, Ikkovimiz menoqdan turinglar. Do'stim keldi mana. Geldim, patlayıp turdi. O'zbekiston. Namangan. O'runbek amalar tozalab qo'yasiz-ku yaxshiroq qilib. O'runbek aka kutib oldi. Rahmat O'runbek aka. Şurada değil mi? Ha? Tifak koy. Bo'ldi. Do'stim, qaqa kelding? O'zbekistonga keldim. Men operatorim Asher kutdi, operatorim so'zda like bosib, papiskadan ko'rib o'tirganda papiska bosib, like bosib ko'radi. Operatorim Rossiyadan keldi. Metan zapravka biz qayerda dostum? Metan zapravka. O'ng tomondan metan zapravka. Ha, mashina damas oldim. O'nglar bormi? Yo'q. Men oldasin ey. 18 ming. Doriz oltin. Niye? O'zbekiston darizlari mana bersa. Razor. Kel. Darizlar. Ana shundan. Davay do'stim, yaxshisini tanlayver. Mana ustiga 19 ming bo'ldi menga. O'runbay tog'a, yaxshi chiqami? Og'ayni tanlab bering ey. O'runbay aka. Og'ayni tanlab bering yaxshisidan. Shu mo'g'a? Katta çalacaksın. Shu mo'g'a? Olur. To'rtta doriz oldikmi biz? Katta. Ha. Bismillah. Katta oz mana. O'runbay aka. Ha, O'runbay aka. Tutib oldingizmi? 19 mingdan turganlar degan. Do'stim charchab qolibdi, to'xtab. Bitta osib olib ketdi. Dorizlar bilan. Bismillahirrahmanirrahim. 800'e geldi. Oho, şöyle bak. Tanesi olsa dedim de o kadar. Takası ben dedim.
rayonning ko'chalari inshaalloh yo'llari tep-tegiz. Tamam. Oho. Stroyga qatdi-ku. Вообще qatdi. Ha? Kim bo'ldi? Oq. Kim mashinasi? Ha? Onu İzzet diyemdi. Ha, İzzet amiydi buydu, Pavla amiydi buydu. ha. Çıbanlar mı? Gayet de